Chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari, mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan o'zimizda xonadondan sotilgan bo'g'oz mollarimizni доставка jarayonini boshladik. Hafta kuniga, chorshanba, 2026-yil 4 fevral kunida turibmiz, akalar. Xo'p, mana shu molimiz Samarqandni Bulung'ur tumaniga sotildi, akalar. 8 oylik bo'g'oz edi, bo'ylari 1,30, zoti Miki Maus. Xo'p, buni, akalar, 34 million 500 mingga sotdik, доставка si bilan birga, доставка si ham bizdan, akalar. Kimga shunaqa sifatli, chiroyli bo'g'oz mollar kerak bo'lsa, 95 059 33 36 nomeriga telefon qilaverasizlar. Samarqandgacha, Buxorogacha, akalar, Samarqand, Buxorogacha liniya qo'ydik. Behijolat telefon qilaverasizlar. Kimga qanaqa mol kerak bo'lsa. Vodiy bo'ylab ham доставка si bepul, Samarqand, Buxorolarga ham bepul, akalar. Kelishilgan holatda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.